Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xavfsiz kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumani Shahristanskiyda joylashgan 3.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr. Hovlida 2 ta imorat tushgan, bir qavatli, kompaktli, chiroyli bo'lib tushgan. Uy bu joyda mana darvozaxona, 3 ta mashina sig'adiganli joyi bor. Hovlining etagidagi bir qavatli imorat, bu joyda oshxona, sanuzel va spalniya komnata joylashgan. U ko'rib turgan imoratlarning ichida 3 ta spalniya komnata, oshxona, xol va 1 ta sanuzel. Hovlini etagidagi bir qavatli imoratga kiramiz. Xonani joylash tartibi: chap tarafda spalniya komnata, o'rtada sanuzel va o'ng tarafda oshxona joylashgan. Bu uy mebel va texnikalar bilan jihozlangan, shu holatda sotiladi. Sanuzel ko'rinishi va kirgan o'zida chap tarafda yotoqxona joylashgan. Yotoqxonaning razmeri 4.5 ga 4. Yer uchastkasining razmeri, fasad qismi eniga 12 metr va ichkariga 30 metrni tashkil qiladi. Hovlini bu qismida tapchan uchun mo'ljallangan joy bor. Va imoratni tagida 50 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan podvor. Prixoshkadan kirib kelamiz, chap tarafda oshxona joylashgan. Yonida sanuzel. Va imoratga kirganimizda o'ng tarafda xol joylashgan. Bu joyda 2 ta spalniya komnata bilan zal joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. To'qqizga 3.5 razmerli zal. Va bu joyda yana 1 ta yotoqxona. Demak, ko'cha tarafga qaragan imoratda 3 ta xona bor: 2 ta spalniya komnata, 1 ta zal, xol, sanuzel va oshxona. Hovlini etagida qurilgan imoratda 1 ta spalniya komnata, oshxona va alohida
yuvunish xonasi bo'ldi. Demak, bu joyimizni Yunusobod tumani Shahri Stanskiyda joylashgan 3,5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr. Shinamgina qurilgan uy, juda ham chiroyli chiqqan, kompaktni. Bu uyga qiziqadiganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.